عليكم. يا يا كيري وعليكم السلام. جاي شلاري سكوب شكلي خلقت بيرني مامي. يا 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 خلا مرحبا كيري. رحمة ايش تمام خلاقم سدا دردينه تيز اتكنو كتكن دي سدا. يوك سيز نوتور تشن بينجز فقط بر بر مزد وقت مزد نعلم ليك دي من ده. خواتر لمن شون دوام کو بتر میم. خجالت برمی. مخلا داشت لرنه گپ لرنه ایشتش بو میان وظیفم. هر تگل بلر کنسز مسئولیت اینگز نه. مایل. نزاکت خان. سیزده قنده معما بولیب ده. ایشت من. گپ نه چوز میمن. شد سنگز اکرامکه شو آخرگی پاید لده سر پولدن قینال بقالدم. مشکل اینگز آسان بوسن. اتگل اینگز گلسن. Shuning uchun o'ylab o'tirib, sizni oldingizga yordam so'rab chiqdim. Yordamga hamisha tayyormiz. Unday bo'lsa, xullas, menga ham pul kerak. Haligi har oy bechoralarga moddiy yordam berasizlar-ku. Shuni ro'yxatiga meni ham ism-sharifimni kiritib qo'ysangiz. Nazokatxon Kechirasiz-ku, men sizni tushunmadim. Nega? Ha, dona-dona qilib aytayapman shekilli. Bu siz aytayotgan mablag' qiynalgan, muhtoj bo'lgan oilalarga beriladi. Ha, sizga boydan beri nimani gapiryapman? Men ham qiynalib qoldim dedim-ku. Nazokatxon, axir o'zingiz tushungan ayolsiz-ku. Atrofingizga qarang. Qancha xoksor, qiynalgan odamlar bor. Odamlarni ko'rinishiga qarab to'n bichmang. Ba'zan ko'rinish aldamchi ham bo'ladi. Istaysizmi, yo'qmi, insonning turish-turmushi ko'rinishida aks etib turadi. Bu bilan meni yordamga muhtoj emassan demoqchimisiz? Siz o'ziga to'q, butun mahalla havas qilsa arzaydigan uyning boshchisisiz. O'g'illaringiz Kelinlaringiz bor. Qolaversa, uyingizda bir emas, ikki talab mashinangiz bor. Axir eringiz chet eldan katta-katta sarmoyalar jo'natib tursa, buni ustiga farzandlaringiz nufuzli joylarda ishlasa, bu deyman, demak, kimni uyida qancha nima narsasi bor deb hisob-kitob qilib o'tirar ekansiz-da? Endi ochiq ko'z ko'radi. Mahallada kim qanday yashayotganligini biladi. Agar siz shu odamlardan qo'rqayotgan bo'lsangiz, hech xavotir olmang. Bu nima deganingiz? Tushunmadim. Siz menga moddiy yordam beravering. Tuya ko'rdingmi? Yo'q. Hech kim bilmaydi. Bilgan taqdirda ham birontasi menga qarshi chiqolmaydi. Qolaversa, sizni ham quruq qo'ymayman. Turing. Chiqib keting. Nima? Nazokatxon, uyingizga keting. Bunday gaplar bilan meni boshimni qotirmang. Voy bu. Ha, rais janoblari. Qancha so'raysiz? Nazokatxon, chiqib keting dedim. Sizga hech qanday moddiy yordam ko'mak berilmaydi. Nima? Menga pora bermoqchi ekansiz. A sizga yordam pulini nima keragi bor? Hayronman. Uyalmaysizmi? Yon atrofingizda qanchadan qancha muhtoj odamlar bor. Shularning haqqini olishga. O'zingizni begunoh qilib ko'rsatmoqchimisiz? Nima ishlab qilib yurganingizni juda yaxshi bilaman. Bu nima deganingiz? Yana qanday bo'lmag'ur gaplarni boshlayapsiz? Tushunib turibsiz, nima haqida gapirayotganimni. Hali siz bilan boshqacha gaplashaman. Qarab turing. Tavba, bu xotin nimalar deyapti? Yoki
Bilip bilmeyi yine bir hatalar kıldım mekan. Bu çol ahmoq emas. Ha deganda gapimga kiraveradiganga o'xshamaydi. Nima qilsam ekan? O'simcha do'q popsa qildim-u, tayinli ayblashga sabab yo'q. Nozik joyini topish kerak. Pora olmaydi deb eshitganman. Shunday qilishim kerakki, o'zi oldimga yalinib keladigan bo'lish kerak. Mohira, nima gapingiz bor ekan-a? Alo. Alo, Nazokat opa, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Voy, opajonim, o'zimmi. Assalomu alaykum. Voy, darrov uyaltirib qo'yasiz, opa. Ha, endi gapni avvalo salomdan boshlash kerak-da. Shoshib qoldim-da, opa. Voy, sizni kimdir quvlayaptimi? Tovba. Uyda erim yo'qligida siz bilan bir hasratlashay deyman-da, opam. O'zim ham o'yladim, nega bu uyi bir qadam bo'lib turib, faqat telefon qiladi deb. Ko'rinmay qoldingiz? To'g'risi, Jamshid akam ruxsat bermayaptilar-da. Ha, o'rgildim. Ja, bu erizam bir qiziq odamda. Yo'q, opajonim, faqat siznikiga emas. Boshqa qo'shnilarniki ham chiqazmayaptilar u. Faqat uyda o'tir, bolalaringga qara deb aytyaptilar. Qo'yningizga olmang darrov, opajonim. Ha, unday bo'lsa mayli. Nima gap olamda? Ey, opam, bilasizmi, rosta zo'r gapim bor-da sizga. Che, ichimni qizitasiz-da. Ey, gapira qoling tezroq. Ana u rais bor-u. Xo'sh, raisimizga nima qildi? Voy, qurmag'ur chol. Ja, sho'x chiqibdi-da. Voy, voy. Qanday shumlik qildi? Nazokat opa, rais yosh bolamidi shumlik qilgani? Rais ham anoy emas, opa. Tezroq gapiring. Bu telefonni qo'yaman. Vaqtim yo'q. Bo'ldi, eshitdim-da. Ikrom aka, mahallamizdagi beva sohiba bor-ku. Sohibaga nima qildi? Raisni sohibaga ko'yli tushibdimish. Nima? Hayron bo'lib qoldingizmi? Albatta. Axir Ikrom ota-ya, shunday tarbiyali odam-a? Ha, endi muhabbat yosh tanlamas ekan-da, opajon. Ishq shohni gadoga aylantiradi deb bejizga tushmagan ekan-da. Qana endi o'zingizga keldingiz. Siz kimdan eshitdingiz? Ish qilib yolg'on bo'lib chiqmasin aytganlaringiz. Qachon sizga noto'g'ri ma'lumot yetkazganman? Hech pand bermayman, opajon. Sohiba opani yon qo'shnisidan eshitdim. Shamol bo'lmasa, daraxt uch qimirlamaydi deyishadi-ku, a? Ko'ngil yoshda, opa. Hali bu muhabbat qissasi cholga qimmatga tushadi. Mayli opa, yana gaplashamiz. Mayli, biror yangilik eshitsangiz, menga darhol telefon qiling. Xo'p, albatta. Ana endi ko'rasan. Nimalarni yozibdi gazetada? Siz haqingizda biron bir maqola ham bormi? Qiziqsana, onasi. Men bir mahalla raisi bo'lsam, a men nima ish qilibmanki, men gazetada chiqsam?
Dadası, siz ham ertadan kechgacha ana shu odamlarni dardi bilan yuribsiz-ku? Meni vazifam shu. Meni avvalambor xalq saylagan. Va men axir ularni ishonchini oqlamasam, men kim degan odam bo'laman? Faqat salomatligingizga ham e'tiborli bo'ling deyman-da. Balki shu ishlaringizni biron bir yoshlarga topshirarsiz-a? O'zim ham shuni o'ylab yuribman. Buna menam bir qarli gashtini so'raymi-layman. Lekin mahalla ahli sizdan boshqasi bo'lmaydi deb turib olganda, odam qilgan ishni odam qiladi. Faqat mas'uliyat va burchini unutmasa bo'ldi-da. Barakalla. Topib gapirding. Vijdonli, halolli ham bo'lish kerak-da axir. Ha, hammani o'ziga insof bersin. Oling. Dadasi, biron bir muammo qilyaptimi sizni? O'ylanib turibsiz. Tinchlikmi? Onasi, shunday odamlar borki, topgani oshib-toshib yotgan bo'lsa ham, baribir yordam puli so'rab chiqishadi. Uyalmasmikan shular? Tavba, insof ham qolmagan odamlarda. Agar yo'q desam, yomon odamga aylanaman. Rozi bo'lsam, necha-necha muhtoj odamlarni rizqini qiyib, xiyonat qilgan bo'laman. To'g'ri. To'g'ri yo'l hamisha mashaqqatli bo'ladi o'zi. Bu mablag'lar meni shaxsiy mulkim emasligini bilishmaydi ular. Xuddi namuncha o'zingizni cho'ntagingizdan olib beryapsizmi degandek bo'lishadi. Ha, hammani birdek ko'nglini olsham qiyin deydi dadasi. Mana kecha Nodirjon chiqibdi. Qizini kontraktiga biroz pul kerak ekan. So'radi. Biz berdik. Ana shunaqa. Agarda yurtimizga ertaga kerakli inson bo'lsa, o'zimizni mahallamizga yordami tegadi-ku buni. Dadasi, qo'shnilardan Sohibaxonam ancha qiynalib qolibdi. Bechora bildirmaydi-yu, beva boshi bilan ham ro'zg'orni ham bolalarni maktabini, xarajatlarini eplash qiyin bo'lyapti menimcha. Ha, xabarim bor. Ana shuning uchun ham kam ta'minlangan oilalarga nafaqa puli berilyapti. Yolg'iz keksa shokirota bor-ku. O'sharani ham tez-tez yo'qlab turish kerak. Shu ishingizni qo'ying deysan-u, o'zing mendan ko'ra ko'proq qayg'urasan-a. Dadasi, sizdan yuqqandir de, menga ham. Qara, ezgulik, yaxshilik qilish yuqumli bo'lgani yaxshi. To'ppa-to'g'ri. Oling dadasi, oling choyga qaring. Qaniydi endi. Agarda mahallamizdagi hamma insonlar faqat yaxshilik qilish kasaliga chalinsa edi, unda yaxshi bo'lardi. Qaniydi. Qani. Oling dadasi, mana shu qilayotgan mehnatlaringizni rohatini ko'rib yuring ilohim. Aytganing kelsin. Temirni qizig'ida bosish kerak. Rais janoblari, hali nazokatni xafa qilganingiz uchun afsuslanasiz. Voy, qo'shnijon. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimi? Sog'ligingiz yaxshimi? Xudoga shukr. Anchadan beri birga dardlashishga hech vaqt topolmayotgandik. Sizni uchratganim juda yaxshi bo'ldi-da. Ayni muddao bo'ldi, qo'shnijon. Ha, hamma o'zi bilan o'zi ovorada. Sizga aytsam, zo'r gaplarim bor. Eshitib, lol qolasiz. Ayting-da, qo'shnijon. Voy. Qo'shnimiz Mohiramı? Voy, ha. Hozir ko'rasiz, qo'shnijon. Meni gapimni hammasini tasdiqlaydilar. Yo'q. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Bormisiz? Yaxshimisiz, singiljon? Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat. Voy. Shu desanglar, mahallamizning raisi bor-ku. Hmm.
İyi. Kim kızım? Aleyküm assalam. Yaşımasın. Yaşımasın kızım. Gel. Yaş geldiyle mi? Rahman. Kan. Bu işge kumulup gittiniz mi değil mi dede? Uyge borsan doyum yoksuz. Ha yende. Ahirgi paytlarda biraz kubrak işleşge doğru kere yaptı. Dede, sizge cüdeyim havasım keledi. İşleşte unca bunca yaşlarga örnek bulasız. Gayret ingiz baland. Mehnatna meyvesi şirin bo'ladi da kızım. Ha, to'g'ri aytasiz dedi. Bu mahalle idorasigacha kelibsan, biroq bir yumushing bor o'xshaydi kızım. Sezgirsiz da dedi. Mana ozmi ko'pmi obro'yingiz bor. Mahallani kattasiz. Unday dema kızım. Bu mahalla raisi degani bu boshliq yoki bo'lmasam rahbar degani emas. Aksincha bir kichik qo'rg'onchaga sidqidildan mehnat qiladigan, bir nafi tegadigan xizmatchi hisoblanadi. Dada, shunaqa osmondagi gaplarni qayerdan topasiz? Bu gaplarga men qizingiz bo'la turib ishonmayman. Ko'chadagilar qanday ishonsin? Men kimgadir isbot qilish uchun ishlamayman, qizim. Uni mana qo'y. Menda nima gaping bor edi? Dangalni ayt, meni qiynama, qizim. Xo'sh. Dada, nevarangiz qachondan beri velosiped olib bering deb janjal qilyapti. Velosiped? O'tgan yili nafaqa pulimga olib bergandim-ku. Ha, endi u bolada, dada, o'rtoqlari yangisini mengan bo'lsa, qiziqyapti. To'qlikka sho'xlik bu. Bor narsani yana olib berishni nima kerak bor? Dada, buni oson yo'li bor. Qanday? Mana qancha-qancha mahalla ahliga yordam qilyapsiz dedi. Shu tushgan pullardan ozginasini nevarangizga ajratsangiz, velosiped olib bersak, quvonardi-da. Menga qara qizim. Omonatga xiyonatni jazosi og'ir bo'ladi. Shuni ham bilib qo'yginki, men sizlarni harom luqma bilan boqmaganman. Dada. Gapimni bo'lma. Yo'q, o'z qizim otasiga bema'ni so'zlarni gapirsa, men boshqalardan yana nimani kutishim mumkin? Dada, nevarangizga bobong yangi velosiped olib beradi deb maqtanib qo'ygandim-da. Erkalatish, lekin bilib qo'y, erkalatishni ham me'yori bor. Bor narsani olib berilmaydi. O'rniga kitob olib ber, o'qisin. Ha, mayli dada. Bo'lmasa o'sha velosipedni kuyovingizni o'zlari olib beradilar. O'ylab ish qillaring. Tarbiyadagi xatoliklar mana shunday mayda narsalardan boshlanadi. Bugun o'ynagan o'yinchog'i ertaga eskirdi deydi. Axir o'rniga xatib olaversalaring, ertaga boshqa narsani qadriga yetmay qo'yadi. Mayli dada. Menga ruxsat. Kuyovingiz ishdan qaytganlarida uyda bo'lishim kerak. Men bora qolay dada. Yaxshi borgan qizim. Ehtiyot bo'l. Oilang bilan tinch bo'lgin qizim. Xo'p dada. Xo'p. Kiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kiring. Marhamat. Yaxshimisiz? Rahmat. Uydagilar yaxshimi? O'zingiz yaxshimisiz? Xudoga shukr. Kamchiliklar yo'qmi? Rahmat, hammasi joyida. Mana siz bor ekansiz, qiyinchiliklar ham bilinmayapti. Yo'q, yo'q. Men bir vositachiman xolos. Ha, aytmoqchi, bolalaringizning o'qishlari yaxshimi? A'lo baholarga o'qiyapti. O'g'lim tadbirkor. Qizim shifokor bo'laman deydi. Odamlarga yordamimiz tegsin deydi. Yashasin. Niyatlari yaxshi. Ilohim niyatlarga yetib yursin. Oldingizga kelishdan maqsad siz bergan manzilga bordim. Tashkilot rahbari juda yaxshi inson ekan. Meni ishga qabul qildi. Buni yangilik desa bo'ladi. Mana ish bilan ham ta'minlandingiz. Sekin-asta ro'zg'oringizni o'zingiz eplaydigan bo'lasiz. Juda xursandman. Endi bu yog'iga o'zim pul topib, bolalarimga g'amxo'rlik qilaman. Albatta.
Siz bunu uddalaysiz. Avvallari ham ishlaganman. Keyin bolalarim qiynalmasin deb ularga qarab o'tirdim. Turmush o'rtog'im hayotligida bilinmagan ekan. O'tgan yili ularni yo'qotdim-u, hamma yuk o'zimga qoldi. Bolalaringiz katta bo'lguncha mahalla albatta qo'lidan kelgancha yordam berib turadi. Shunday paytlarda qaynona qaynotamni ham o'rinlari juda bilinar ekan. Afsuski, ular ham yo'q bu olamda. Xudoga shukr. Qo'ni-qo'shni, aka-uka, qarindoshlar xabar olib turishibdi. Yolg'izligimizni bildirishmayapti qo'ldan kelgancha. Bizni xalqimiz mana shunday, bag'ri keng, og'ir kunlarda hech kimni tashlab qo'ymaydi. Aslida sizga minnatdorchilik bildirgani kelgandim. Katta rahmat sizga. Mayli, men bora qolay. Yaxshi boring. Mabodo agar yordam kerak bo'lsa, bemalol kelishingiz mumkin. Rahmat. Yaxshi boring. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshisizmi? Yaxshi, rahmat. Ha, sohiba? Bu yerlarda nima qilib yuribsiz? Ish bilan kelgandim. Rais xalqi berdim ish qilib. Shukr, imkon qadar yordam beryaptilar. Ha, endi sizdek ayolga yordam bermay bo'ladimi? Tushunmadim. Nimaga shama qilyapsiz? O'zingizni farishta qilib ko'rsatmang. 2 kunni birida shu yerda siz-u. Hech kimni boshiga meni kunim tushmasin, opa. Farzandni otasidan erta ayirmasin ekan. O'zimdan o'tgani o'zimga ayon. Shuning uchun cholni boshini aylantirib, mazza qilib pullarini ishlatib yuribsizmi? Uyalmaysizmi? Kop-katta xotin birovga tuhmat qilgani, boshida eri yo'q degani, har kimni etagidan tutib ketadi degani emas-ku? Ha? Nos qiladilarmi? Rais-ku? Seni bolalaringni boqib turgan. Oilamga ajratilgan nafaqa pulini olaman xolos. Ulardan ortiqcha hech qanaqa pul olmayman. Necha marotaba ro'zg'orlik qilingan to'lla sumkalar bilan chiqib ketayotganingni ko'rganman. To'g'ri, olganman. Saxovat pesha yaxshi odamlarning beminnat yordami edi bu. Har doim shunaqa insonlarni duo qilaman. Bolalarim ham ilohim shularga o'xshasin. Senga o'xshaganlar odamni rahmini keltirib yurishni juda joyiga qo'yishadi. Nega ishonmay? Menga o'xshagan qancha insonlar mahalladan yordam oladi? Axir, bir o'zim emasman-ku mahalladan yordam oladigan. Butun mahalladagilarni og'zida sili. Rais bilan sohiba haligidek. Tavba deng, opa, o'ylab gapiring. Hoy, menga o'rgatma tavba qilishni. Senga o'xshagan gunoh qilganlar qilsin tavbani. O'zingni sutdek oppoq qilib ko'rsatmagin. Tushundingmi? Qo'ying opa, meni ham Ikrom otani ham halolligini hamma biladi. Demak, bilmas ekan. Shubha qilganlar ham bor ekan. O'rgilay. Bo'ldi. Bas qiling. Mazam bo'lmayapti. Bunaqa gaplarni men ko'tara olmayman. Qochishini qaraylar. Hali bu ikkalasini bir mahallada bosh ko'tara olmaydigan qilib qo'ysammi? Thank you.
yaxshimi? Mahalla tinchmi? Tavba. Nega bular menga boshqacha qarab turibdi? Bularning ko'zlarida avvalgi hurmatni ko'rmayapman. Kimnidir xafa qilib qo'ydimmi-kan? Yo'q, axir kim huzurimga kelsa, jon quloq bo'lib hasratini eshitsam, imkonim boricha ko'mak bersam, hatto qo'pol munosabatda bo'lganlarga ham iliq muomala bilan javob qaytarsam, hayronman. Ha, yaxshilik bo'lsin-da ish qilib. Voy, Munisami? Dada. Voy, Munisa. Dada, shu gap rostmi? Voy, Munisa. Nima gap? Sekinroq gapir, qizim. Dada, shu gap rostmi deyapman sizga? Nima deyapsan, nima? Odamlarning eng baxtlisi o'zini jinnilikka solib oladigani bo'ladi. Siz ham hech narsa bilmagandek, turishingizni qarang, dada. Ha, aytsang bilaman-da. Namuncha vahima qilasan, qizim. Oyi, siz ham eshitganingiz yo'qmi? Nimani, qizim? Unday bo'lsa, yaxshilab joylashib oling. Yana xushingizdan ketib qolmang. Bu shum xabarlarni eshitib. Qani, o'zingiz javob bering. Sohiba bilan orangizda qanday aloqangiz bor? Ha, tilingiz aylamay qoldi. Siringizni bilib qoldikmi? Munisa, nimalar deb aljirayapsan o'zi? Hozir ko'chada Nazokat opa bilan Mohira opani ko'rdim. Siz haqingizda shunday behayo gaplar gapirishyapti. Chidab bo'lmaydi, dada. Munisa, qizim, shu tuhmatlarga ishondingmi sen? Dada, o'zingiz javob bering. Sohiba bilan o'rtangizda qanday aloqangiz bor? Balli, nevarangizga bitta velosiped olib bering desam, halollikdan jo'sh urdingiz. Bilsam, barcha topganlaringizni shu betarbiya ayolga sarflab yurgan ekansiz-da? Menga qara, Munisa. Bilib bilmasdan turib valdiravermagin. Dada, faqat ular emas, butun mahalla gapiryapti. Bo'ldi bas. Hammasi yolg'on. Sen o'zingni otangga shunaqa ma'lumotlarni aytishga uyalmadingmi? Oyi. Shunaqa noxush gaplarni eshitgan ekansan, oldin bir og'iz mendan so'rasang bo'lardi-yu. Otingni yuziga oyoq qo'yishga, ko'chadan ko'tarib kelgan gapingni aytishga xijolat bo'lmadingmi, qizim? Siz bu haqida bilarmidingiz, oyi? Ha. Ammo men otangga o'zimdan ham ortiqroq ishonaman. Necha yillik pedagog Ikrom Bahromov hatto tushida ham bunday noma'qul ishlarni qilmaydi. Odamlar, odamlar. Yillab yig'gan obro'yimni bir zumda yaqson qildi-ya. Dadasi, sira siqilmang. Agar dunyo bir tomon bo'lsa ham, men doim siz tomonman. Qizim, hali sen men haqimda shu fikrdamisan? Mayli, onasi, men ishga ketdim. Mayli, siqilmang dadasi. Yaxshi ish qilmading, qizim. Qani yonimga o'tirchi. Sizdan bir narsa so'ramoqchiman, oyi. So'rachi qani? Siz dadamga rostdan ham shu qadar ishonasizmi? Hali ham ko'ngling joyiga tushmayapti shekilli-a? Voy, hozirgi ayollarga ishonib bo'lmaydi. Beva, boshi ochiq ayol bo'lsa yana, oyijon, dadamni bir amallab bosh ko'zini aylantirib olgan bo'lmasin yana deyman-de. Bunday o'ylashga hech birimizni haqqimiz yo'q. Sizlar juda ham yosh edinglar. Birin-ketin tug'ilgansizlar. Nar borsa 3-4 yoshda edinglar. Bir kuni sen qizim qattiq kasal bo'lib qolding. Esla olmadim. Murg'ak bola eding. Albatta yodingda yo'q. Harorating juda ham baland edi. Olov bo'lib yonarding. Aksiga olib, uyda hech qanday dori-darmon ham qolmagandi. Keyin nima bo'ldi? Yanvar oyimidi. Xullas, qahraton qish edi. Buni ustiga tunni qoq yarmi.
u paytlarda hozirgidek hammanikida qator-qator mashinalar turmasdi. Telefon ham sanoqli xonadonlardagina bo'lardi. O'shanda dadang bechora tun yarmida piyoda shifoxonaga yo'l olgan. Uzoq masofaga piyoda borib, tez yordam shifokorlarini olib kelganlar. Yo'g'e, dadam shunday qilganmilar. Ha. Shifokorlar o'shanda agar tonggacha kutganingizda qizingizdan ayrilib qolishingiz mumkin edi deb aytishgan. Ko'zlarimdan yosh emas, olov chiqqan o'shanda qizim. Shu qadar tushkunlikka tushganmanki, hatto shifokorlarning qolgan gaplari quloqimga ham kirmagan. Faqatgina seni bag'rimga bosib yig'layverganman. Shu esimda. Eh, meni qahramon dada jonim. Ha, shuning uchun kim nima desa desin, hech qaysiga ishonmayman. Qolaversa, men ham o'sha sohibaning ahvolini yaxshi bilaman. Dadangga ham necha marta sohibaga yordam qiling deb o'zim iltimos qilganman. Voy, o'zimi sodda dil onajonim, munaqalar sodda ko'ringani bilan o'ta mug'ombir bo'ladi. Bo'ldi qizim. Bu mavzuni yopaylik. Men haqiqatim allaqachon o'z isbotini topib bo'lgan. Bu haqda gapirma boshqa. Xo'pmi? Xo'p bo'ladi, oyijon. Mayli. O'zim shu xotin bilan gaplashib ketmasam, xotirjam bo'lmayman. Hozir. Voy, keling uyga kiring Munisaxon. Yo'q, kirmayman. Nega kelganimni bilasiz? Bilaman. Lekin bu gaplarning hammasi yolg'on. Rostmi, yolg'onmi, buni hammasini tekshirib olaman. Kelgan onam sizdakilar atrofida o'ralashib yurmaydi. Bu ishga o'zim chek qo'yaman. Tushundingizmi? Aybim nima? Siz qanday gunoh qilganingizni menga umuman qizig'i yo'q. Tushundingizmi? Yana bir marta men sizni otam oldida ko'rsam, mendan yaxshilik kutmang. Bolalaringizni o'ylang. Har qanday yomonlik meni qo'limdan keladi. Tushundingizmi? Eh, Munisa. Siz ham bu tuhmatlarga ishondingizmi? Ikrom aka, sizga olib keldim, ichib oling. Rahmat qizim. Rahmat. Ha, yonimga hech kimni qo'ymang. Biroz tobim yo'q. Xo'p, hech kimni qo'yinglar. Rahmat qizim. Bu vaziyatni qanday qilib yumshatsa bo'ladi? Odamlarni har biriga tushuntirib bo'lmaydi-ku. Xuddi hamma qo'lini bigiz qilib meni ko'rsatayotganga o'xshaydi. Oilamni, mahallani oldida kim degan odam bo'ldim? Bir mushtifar, himoyasiz ayolga unga ham jabr qildim. Yaxshilik tilaganlarga nega yomonlik, bo'xton toshlari otilyapti? Alo. Alo. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ha, Ikrom aka, yaxshimisiz? Rahmat, yaxshiman. Kim bu? Voy. Tanimadingizmi? Nazokatman. Nima gapingiz bor yana? Siz haqingizda juda sovuq gaplar eshitdim. Rossa xafa bo'ldim. El og'ziga elak tutib bo'lmaydi. Kimnidir xohishiga qarshi ish qilibmanki, tuhmat balosiga uchradim. Shuning uchun qabulingizga borgan insonlarni norizo qilib yurmang-a. Haqiqat yo'lida har qanday jazoga loyiqman. Hay. Otdan tushsangiz ham, egardan tushmaysiz-da. It xurar, karvon o'tar. Jiddi ham katta gapiravermang. Shunday ilojsiz kunlar bo'ladiki,
İnsan hamma narsaga rozi bo'lishga tayyor turadi. Men uchun obro'sizlanishdan ortiq haqorat yo'q dunyoda. Rais, men bilan boshqa tortishmang. O'zingizga dushman orttirmang. Bo'lmasa, bundan battar kunlarni boshingizga solaman. Bu ham kam hali senga. Qarab tur. Gulnora. Tuzukmisiz dadasi? Ha. Oyi, sho'rva tayyor bo'lgandi. Issiqini ichib olasizmi yarim kosa sho'rva? İşte ham yo'q. Dadajon, ovqat yesangiz kuch bo'ladi. Qarang, faqat tosh qotib uxlayapsiz. Xaliroq yerman. Bu dorilar ta'sir qilyaptimi deyman? Sizlarni ham avara qilib qo'ydim. Hechamda kuyovingiz ham dadam tuzalgunlarcha yo'llarda bo'lgan deganlar. Xavotir olmang. Baraka topsin. Tushungan odamni sadaqasi ketsa arziydi. Mahalla ko'y tinmay kelib ketib turishibdi. Sizni yana urintirib qo'ymaylik deb oldingizga kiritmayapman. To'g'ri qilibsan. Hech kim meni bu ahvolda ko'rmagani ma'qul. Aytmasangiz ham bilaman dadasi. Shuhratjon o'g'limizga ham sizni betobligingizni bildirganimiz yo'q. Uzoq yurtda o'qiyotgan bo'lsa, yana fikri bo'linmasin, siqilmasin dedim-de. To'g'ri qilibsan. Ha, aytmoqchi. Mahalla tinchmi o'zi? Dadajon, qo'ying shu mahallani. Kim sizni joningizga oro kiryapti? Mayli. Qizim, kechirimli bo'laylik. O'zimni mehribon, bag'ri keng dedi jonim. Zumrad opa. Zumrad opa. Zumrad opa. Yaxshimisiz? Sizga nima bor bu yerda? Meni noto'g'ri tushunmang. Dadangiz menga ko'p yaxshilik qilganlar uchun o'zimga farz deb bilaman. Men sizga qoringizni ko'rsatmang demaganmidim? Odamda uyat bo'lmagan ekan, qiyin ekan-da. Nima gap o'zi, tichlikmi? Nima bo'ldi, nima gap? Uyalmasdan kelganlarini qarang, oyi. Yaxshimisiz? Keling. O'ylab gapirgan qizim, yaxshimisiz, sohibaxon yaxshi keldingizmi? Yig'lamang, qo'ying, yig'lamang. Munisa qizim, qizishmagin. Keling, sohibaxon, yig'lamang, sohibaxon. Yuring, uyga kiramiz. Yo'q, uyga qaytaman. Bolalarim yolg'iz. Opajon, meni kechiring. Ularni yotib qolganlarga men aybdorman. Bevalik qursin. Rais menga yaxshilik qilaman deb. Mayli, sohibaxon, yig'lamang. O'tgan gaplarni qo'zg'atmaylik. Hech kim menga izoh berish shart emas. Chunki turmush o'rtog'imni hech kim menchalik yaxshi bilmaydi. Xudoga shukr, ular hozir sog'-omonlar. Rahmat opa, meni tushunganingiz uchun. Mayli, men bora qolay. Mayli, yaxshi boring, xo'p. Oyi, qachon men sizga o'xshab mulohazali ona bo'larkanman? Qizim, hayotni o'zi senga o'rgatadi. Buni hali vaqt ko'rsatadi. Thank you.
Alo. Alo. Sohibe, yaxşı mısınız? Rahmat, kim bu? Ben Nazoket Opengiz ben. Nega indamaysiz sinim? Sizni xafa qilish uchun telefon qilganim yo'q. Shunchaki o'zim. Sinim. Yaxshi yomon gaplarim uchun uzr so'rayman. To'g'ri. Dilingizni og'ritdim. Haqoratli so'zlarim. Kechirishingiz qiyin. Tushunaman sizni. Shunday bo'lsa ham uzr so'rayman sinim. Ahvolingiz yaxshimi? Eshitib juda qattiq xafa bo'ldim. Mayli, o'zingizni ehtiyot qiling. Omonman. Yashayapman. Opa, o'tgan gaplar o'tdi. Sizdan ginam yo'q. Hokisor insonlarni kechirish oson bo'larkanda. Sizning o'rningizda bo'lganimda kechira olmasdim. Bilmadim. Unutishim qiyin bo'lyapti. Lekin har bir inson kechirimli bo'lishi kerak deb o'ylayman. Rahmat, singiljonim. Mayli. Sog' bo'ling, opa. Rahmat. Tavba, tushunmi yo o'ngimmi? Nazokat opa bugun o'ng tomoni bilan turganga o'xshaydi. Ishqilib, boshqa ayol bilan gaplashmadimmi? Foy, yo'g'e, shaddodligi, Nazokat opaning o'zginasi. So'nggi voqealardan keyin o'zini aybini tushunibdi shekilli. Mayli, insof bergani rost bo'lsin. Oyoqlaring ishlamagandan keyin hech bir ish qila olmas ekansan. Farzandlarimga, kelinga muhtoj bo'lib yotibman mana. Ko'rgan kechirganlaringiz shu bo'lsin. Omon qolganingizga shukr qiling, Nazokatxon. Shu yoshimga kelib hech ortimga nazar solmagan ekanman. Avtohalokatga uchragach to'shakka mixlanib qilgan gunohlarim birin-ketin ko'z o'ngimdan o'tyapti. Alloh kechirguvchi. Tavba qiling. Hammasi yaxshi bo'ladi. Rais, Zumrad opa, meni kechiringlar. Bilib bilmay qilgan noma'qul tuhmatlarim uchun uzr so'rayman. Sizni allaqachon kechirgan biz. O'zingizni ayblamang. Hamma ham adashadi, singlim. Shunchalar xudbin ekanmanki. Baxtli insonlarga hasad qilibman. Hatto o'zimni yaqinlarimga ham mehrimni qizg'onibman. Mana endi o'zim bir shirin so'zning gadosiman. Mana tushundingiz. Mayli, Alloh shifosini bersin. Hali ko'rmagandek bo'lib ketasiz, o'rgili. Bizda tibbiyot juda ham rivojlangan. Buni bilasiz-ku. Aytganingiz kelsa, yaqinda yana operatsiya qilisharkan. Axir aytishadi-ku, tog'ni so'rasang qirni beradi deb. O'shaning uchun niyatingizni yaxshi qiling, xo'p, sinim. Nazokatxon, bilamiz, sizni hamma narsangiz yetarli. Lekin o'zingiz bilasiz, mahallamiz odamlari mehrli, saxovatli, oqibatli insonlar. Shuning uchun mana shuna yig'ib sizga berib yuborishdi. Men o'rtada turuvchi vakilman, xolos. Oling. To'g'ri tushuning. Oling. Rahmat, kattakon. Faqat bu harakatimiz ko'nglingizga og'ir botmasin. Hamma sizni tezroq sog'ayib ketishingizni istayapti. Rahmat, opajon. Bo'lmasam bizga ruxsat. Sizni urintirib qo'ymaylik yana. Rahmat.
Tez o sağayıp gidin. Yaxşı oldu. Rahmat, katta kol. Rahmat. Bana uzun istegen maddi yordamını ham aldın. Nazoket, endi baxtlimisan? Nega xursand emassan? Chunki hammani ranjitding. Aslida baxt salomatlik va xotirjamlik ekanligini unutding. Kech bo'lsa-da ko'zimni ochganing uchun ham minnatdor shukr.